Ana bu millatı hayrıga yürüydü. Bana millatka şu yoldan su ketadı. Biz de bunu bantını bağlayabiliriz. Zahmat kılabız, harcı masrafımız köp. İcora olabız, hona bakıyor biz ki biz de zahmat kılmasay, bantını bağlamasay, arığını kozmasay. Bu tigirmon poğol bulmuydu. Bildiniz? Ana brother John bizlarga bizga zahmat qilamiz ki biz aytamiz shundan bizlarga bir og'iz non qolsin deymiz. Mashin tegirmonlar chiqibdi, say mashinlar bu tegirmonlarning unini qilmaydi. Mashinda tegirmon bilan bularni zamin osmon farqi bor. Bu tegirmonlarni payg'ambarlarimizdan, ota bobomizdan, ajdodimizdan, pir payg'ambarlarimizdan qolgan bular. Banom arda Davud yot bo'ladi bu tegirmonlar. Buni noni qanday unni? Buni bilan buni noni zamin osmon farq qiladi. Buni nonini kim olsangiz, buni nonini yemaysiz. Bu suga yuraydi, bu maşin alay veradi, bu maşin otdi, bu nonu bilan bu zamin nonu osmon farq qiladi bu maşin, bu tegirmonda. Shu tegirmondan 40 litr tegirmon bor edi, ana bu yerga bir 5 ta shu ariqqa qolibdi, banomi Qo'tir yot bo'ladi bularni arig'i, banomi Jamshiri bolo. Ana alkagam 3-4 tegirmon qolibdi, boshqa tegirmon yo'q, maymanaga ana shu oboti tegirmonlar shular qoldi, bularni suyi bor. Başka tegirmonlar yoktu bularda yürüse, bularda nima qilsa. Ularni azroydan ham bo'lmadi, o'sha tegirmonlarga suv bo'lmadi, xarob bo'lib ketdi. Aga suv baraymon bo'ldi, bu tegirmonlar yo'qmi? Bu tegirmonlar millat suyiga yuraydi. Banomi tamom maymanaga shu arig'idan suv ketadi, Qo'tirda arig'idi. Bu ziroatga shundan ketadi, unga shundan ketadi, maymanolga shunga ketadi, ko'rpoqdan shunga ketadi. Ammo tamom mahsul shu yerdan o'tadi. Shu maymanani shahridan hammasi keladi, bu tegirmonlar soz un qiladi. Qadim ediki birodar bola yeshakka keladi, teboga keladi. O'kiz eshakka ketiradilar, tart edilar, kecha qo'l edilar, qor bo'ladi, yaq bo'ladi. Oliqu ana birodar bu mo'tar chiqibdi, rishko chiqibdi. Mardim onizam eshakka keladi, mo'targa ko'p ketiradilar, rishkoga ko'p ketiradilar. Oliqu banomi ki rishko mo'tar chiqdi, osonroq bo'ldi. Bo'rdi ziyod ketiradilar. Ana bu tartibga mardim xo'shli rohat bo'ladi. Qadami ko'p edi, bu mashinolotli yo'q edi, bexim mardim shu yerga keladi. Kecha qo'l edi birodar joni shirin masalan yeshay bo'lsin edi yoki masalan o'kizi bo'lsin edi kedi qo'l edi birodar bular rohat birodar tart edi kecha qo'lib ertasiga olib ketdi. Endi o'sha vaqtdan yaxshi mardim mutmain keladi. Yaxshi mutmain keladi o'sha mal oromlik edi mutmain keladi. Qancha hissa olasizlar masalan buni un qilib berishga? Un qilib berishga 20 dan 1, 20 serdan 1 ser biz olamiz. Agar yuki bo'lsa o'zi 3 ser, 4 ser un qilib beramiz bizlar. Ilgariga bug'oydan ilgari boshqa tariq ketiringlar, juvori ketiringlar, arpa ketiringlar, naqd ketiringlar. Har narsa ketsa bizlar tartib beraylik. Tamam narsani bu tegirmonlarga pol bu tegirmonlar tuzatadi un qilib beradi bizga kisbimiz. Osi tabonimizdan bo'ladi ki har narsa ketsa birovdan bizga tuzatib beramiz. Masalan bir odam 100 ser 50 ser yarma qiladi bizga qilib beramiz bu boshqalar qila olmaydi. Ko'pi men o'zim mana shu yerga masalan ketsa ustom ko'may qiladi biz bilan ishlaydi tushiramiz. Buni chiyamiz, sozlaymiz. Ana bir o'q baqini yenamiz ana bu tartibga bizga shuni zamati bor degan bezamat narsa yo'q uka. Bizda hukumatimizdan xohish qilamizki bizani shu ariqlarimiz ko'p to'libdi, tegirmonlarimiz nosoz bo'libdi, avvalgi kuni chiqarmaydi. Shu bo'yicha bizaga shu hukumat ko'mak qilsa, shu ariqlarni bizga qo'ysa, millatga pul bersa, yo bug'doy bersa, bu millat buni qo'zib bersa bizlarga. Bank tuzalsa-ki bizlar xo'shmiz. Tamom dovli daraxtimiz suv ichadi. Tamom millatimizga birodar uni biz yaxshi bo'ladi, suyimiz faol bo'ladi, birodar yukimiz qolmaydi, biz hamisha bizlar suyimiz tegirmonimiz yuradi, yukimizni chiqaramiz. Shu bo'lmasa mardum ko'zi yo'lga ki mana shu keladi deb taylab ketadi borini yana bir yuz ikki yuzdan nari yana shu keladi bizga tartib beramiz, borini taylab ketadi shu yerga. Bizga bunga bunga bizga mol so'yamiz. Munga birodar xatim qildirabiz juma juma oqilimizni tilatdi, mullobizni tilatdi. Bu pirdi langar pir bo'zi qo'shiga aylanmaydi bu. Biz ham bunga xizmatni ko'p qilamiz. Temir charx oli ilgari cho'p edi charxi. Oli temir charx qilibmiz, temir paraq nima tamom narsasi bir cho'pi navodan boshqa tamom narsa bo'lsa olinsam temirdan buni. Bulburinga yuraydi. Oli ilgarilar nima edi oli shu ustolar olib chiqibdi, ustolar qadimdan oli bilan rotroq bulburinga yuraydi, temir charqqa yuraydi. Bul mil deydi, milga yuraydi, bular osonroq, tegirmon sozroq, ko'proq chiqaradi quvasi bilan.